O'sha tun osmon tinmay yiglardi. Go'yo har bon bizdan yashirilgan gunohlarni yuvishga urinayotgandek. Chaqmoq chaqqanda ko'zlarimga faqat eski shponning zax devorlari va hayotda tayanch deb bilgan insonimning begona bo'lib qolgan nigohlari ko'rinar edi. Sovuq temir, nam kiyimlar va ichimda alangalanayotgan tushunarsiz harorat. Men o'sha kecha nafaqat sovuqdan, balki qalbimdagi olovdan ham qaltirardim. Shunday tursang kasal bo'lasan, dedi u. Bu gamxo'rlik edimi yoki sinf, ajrata olmadim. O'sha mash'um tun taqdirimni ostin-ustun qilganini keyin tushundim. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Omomona hikoyalari kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan bo'lishadiganim shunchaki bir voqea emas. Bu ishonch, sukut va inson irodasining sinovi haqidagi iqror. Hukm chiqarishga shoshilmang, chunki hayot biz o'ylagandan murakkabroq. Mening ismim Rayhona. Bu voqea bo'lganida endigina 19 yoshda edim. Qishloqda hamma bir-birini taniydigan oddiy muhitda ulgayganman. Hikoyamdagi muhim inson Sardor aka. Qon qarindosh bo'lmasakda yaqinlik sabab aka derdim. U qishloqda tayanch, himoya va ishonch timsoli edi. Qizil rangli mototsikli uzoqdan ko'rinsa, yuragim galati tebranar, lekin men bu tuyg'uni ichimda bekitardim. Kuz erta kelgan edi. Dalada ish qizgin, kech tushib qolganini sezmay qolganman. Osmon birdan o'zgardi, yomg'ir yog'a boshladi. Zulmat va sovuq ichida yolg'iz qoldim. Shu payt tanish chiroq ko'rindi. Sardor aka. Go'yo najotdek yetib keldi. Yo'l yarimida mototsikl to'xtadi. Yomg'ir kuchaydi. Yaqin panoh, eski shpon. Ichkarisi sovuq, jimjit. Telefon chirogida har bir soya kattalashib ko'rinar, sukut bosim qilardi. Men sovuqdan titrardim. U menga qaradi. Nigohida avval gamxo'rlik, keyin esa men ilgari ko'rmagan bir og'irlik paydo bo'ldi. Rayhon, muzlab qolyapsan, dedi u. Ovozi o'zgargandek tuyuldi. Men esa ichimdagi bezovtalikni bosolmasdim. U yaqinlashdi. Qadamlar orasidagi masofa qisqardi. Sozlar kamaydi. Sukut hammasini aytib turardi. Tashqarida momaqaldiroq gumburlardi. Ichkarida esa vaqt go'yo to'xtab qolgandi. O'sha lahzada bolaligim bilan xayrlashganimni his qildim. Men aka deb bilgan inson endi boshqa ma'noda ko'rina boshladi. Bu zo'ravonlik emas edi. Bu chorasizlik, sukut va yurakdagi yashirin bo'ronning to'qnashuvi edi. Tong otganda yomg'ir tinchidi. Biz bir-birimizga qaray olmadik. Qishloqqa qaytdik. Hammaga oddiy bahona yetarli bo'ldi. Ammo biz bilardik, endi hech narsa avvalgidek emas. Vaqt o'tdi. Sardor aka o'z yo'lidan ketdi. Men esa o'sha tunning sirini ko'nglimda ko'tarib yashadim. Har safar yomg'ir yog'sa, eski shpon, chaqmoq va sukut yodimga tushadi.